Rasmiy litsenziyaga ega bo'lgan Hikmat Traveldan agar men nomimdan telefon qilsa, Qizil dengizni ham qo'shib berasizmi? Kecha kuni 800 dollardan umraga qo'yuvdim. Ulgurmay qolgan obunachilarim uchun bugun 850 dollardan Farg'onani o'zidan uchib ketish imkoniyatini topib qo'ydim. Hikmat Travel asoschilari meni obunachilarim uchun, aynan meni obunachilarim uchun juda ham zo'r imkoniyatni taqdim etishyapti. Hamma narsasi ichida, yo'l kira, qo'yingki, 5 litr zamzamingizga shuni ichiga kiradi. Shoshilamiz, aksiyamiz 1, 2, 3 dekabr kuni amal qiladi. Bunaqa imkoniyatni, do'stlar, ha deb ham qilib bera olmayman. Imkoniyat qilib berib turgan paytimda foydalanib qoling, keyin 1200, 1300 dan borishga to'g'ri kelib qoladi. Bunaqa imkoniyatdan foydalanib qolmasangiz bo'lmaydi. Manzili Andijon shahar, Temirchilik ko'chasining ro'parasi yoki Devonavoy masjidining oldida joylashgan. Undan ham, do'stim, qiynalmasdan men pastda operatorlar nomerini qoldiraman. Shunday telefon qiling, ota-onangizga zo'r подарка bo'ladi. Shu litsenziyani o'rnida sizga sertifikatni biz bekorga taqdim etamiz. Albatta qo'ng'iroq qiling.